Hurmatli obunachilar, Urganch dehqon bozoridagi arzon рабочий telefonlardan ko'rsatib o'tamiz. Alisher Qarmon, assalomu alaykum. Ha, bir chetdan tanishtirib o'tasiz. Sizdan bayramlar bilan, rahmat. 1 milliondan beraman. Dokument korobkalari bor, garantiyali. Bularni 500 dan beraman. Uni 400 dan beraman, uni 300 dan beraman. Bunda ikki tane bir yarimdan beraman. Ishlashlari zo'r, holati yaxshi. Bularni подпись, like bosib kelganlar 1 milliondan beramiz. А так ko'chadan kelsalar qimmatroq bor. 1 million 200, 1 million sotibmiz. Saytxondan YouTube'dan ko'rib keldim. Desalar, Instagramdan ko'rib keldim, 1 million aytib beradi. Korobka dokumentlari bor. Bular bayna. 500 dan beraman bularni. Qarag'anini. Bunda 300 so'mdan. 300 dan. Buni 100 so'm olib bilamiz. Arzon telefon so'rab kelganlar. Bular bayna 600 aytibmiz. Подпись, like bosib kelganlar 550 dan beramiz. 500 aytib beraman. Игровой larni ham aytib beradi. Игровой lar bayna 1 million 200 dan. 1 million 200 dan. Qatmiyda ishlab turibdi. Infinix GT degan 120 ko'taradi. Pat 10dan. 1 million 300 aytib beraman. Patsiyent bahasi. Endi bularni 900 aytib beraman Note 8 Pro'larni. Note 8 bomlar so'rayapti yana klientlar. Note 8 Pro ishlashi zo'r, hamma родной. Telefon nomeringizni aytib bering. 97lik 364 50 50, 94lik 113 23 23.